Nabiy sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini farzand tarbiyasiga, yosh avlod tarbiyasiga tatbiq qilishning qanday olamshumul samara berganiga insoniyat tarixi guvohdir. Navbatdagi ma'ruzamiz ana shu haqda, bu mavzuni Zufarjon domla Shosaliyev yoritib beradilar. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad, as-sodiq liwa'dil amin. Amma ba'd. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bugungi suhbatimiz Nabaviy madrasada tarbiyalangan yosh sahobalar mavzusi ekan. Bu mavzu o'z o'rnida juda ham katta mavzu. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirib, u kishiga ergashgan sahobalarning aksariyati yoshlar bo'lgan. Yoshi o'ta yosh bo'lganlar bilan o'ta qari bo'lganlarga nisbatan yosh sahobalar juda ko'p bo'lishgan. Endi mana shu sahobalarning ichida ham o'sha paytni o'zida juda katta bir yutuqlarga erishgan, katta bir maqomlarni qo'lga kiritgan sahobalarni o'zlari ham yoshlari hali 20 ga yetmagan, undan yoshroq bo'lgan o'spirin yigitlar ham bo'lishgan. Avvalo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam insoniyatni jaholat zulmatidan ma'rifat nuri sari, bandalarga qullik qilishdan olamlarning Robbiga qullik qilish sari, zulmu zo'ravonlik istibdodidan adolatparvarlik, teng huquqlilik, hurriyat sari yetaklaydigan hidoyat mayog'i o'laroq yo'lboshchi ekanliklarini anglab olsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu ma'nodan kelib chiqib, Uzot sallallohu alayhi va sallam o'z zamonlaridagi kishilarga, xossatan Uzot sallallohu alayhi va sallamni tasdiqlaydigan juda ijobiy ta'sir ko'rsatganlar. Ayniqsa yosh sahobalar hayotida ulkan o'zgarishlarga turtki bo'lgan. Rasululloh sallallohu 10 to 20 gacha bo'lgan davrda iymon eng mashhurlarini sanab o'tsak, ular quyidagilar: Ali ibn Abi Talib, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Mas'ud, Zubayr ibn Avvom, Abdulloh ibn Zubayr, Mus'ab ibn Umayr, Solim mavla Huzayfa, Abdulloh ibn Umar, Muad ibn Jabal, Anas ibn Malik, Zayd ibn Sobit, Abu Zayd, Amr ibn Salama, Baro ibn Azib, Sa'd ibn Abi Waqqas, Usama ibn Zayd radhiyallohu anhum ajma'in. Bu muborak qatorga yana ko'plab sahobalarni qo'shish mumkin, ammo vaqtning hisobini olib, ba'zilari bilan qisqaroq tanishib o'tishni maqsad qildik. Mana shu yuqorida sanab o'tilgan nomlari aytilgan sahobalarning ichidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 4 kishini alohida sanab, ularni taqdirlab o'tganlar. Kishi aytadilariki, Qur'onni 4 kishidan o'qib olinglar. Abdulloh ibn Mas'ud, Huzayfaning mavlosi Solim, Ubay ibn Ka'b va Muoz ibn Jabaldan dedilar. Bularning ichida Ubaydan boshqa 3-tasining yoshi hali 20 ga ham yetmagan 15-17 yosh orasidagi o'spirinlaridan. Ya'ni Abdulloh ibn Mas'ud, Huzayfaning mavlosi Solim va Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhum bular hali yoshlari 20 ga yetmagan, ba'zilariniki 15, ba'zilariniki 17 yoshda bo'lgan o'spirin sahobalar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aynan butun sahobalarga Qur'onni mana shulardan ta'lim olishlikni, shulardan o'rganishlikni irshod qilyaptilar. Yana boshqa rivoyatda sahobalar aytishadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida 4 kishi Qur'onni to'liq jamlagan edi, ya'ni yodlab olgan edi. Ularning barchasi ansorlardandir. Ubay, Muoz ibn Jabal, Abu Zayd va Zayd ibn Sobitlardir deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu sahobalarni shonini ko'klarga ko'taradigan darajada buyuk so'zlarni aytganlar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu haqida aytadilariki, kimni Qur'onni yangi, hozirgina nozil qilinganidek qilib o'qish xursand qilsa, Ibn Ummu Abdni, ya'ni Ibn Mas'udning qiroatida o'qsin dedilar. Mana bunda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga ulkan bir sharafni beryaptilar. Qur'on yangi holatida, shunda tushgani hali sovumagan holatida
kim o'qishni istasa, ana shuning qiroatida o'qisin dedilar. Hatto yana ba'zi rivoyatlarda keladi, Hazrat Umar radhiyallohu anhu buni rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men bilan Abu Bakrning o'rtasida tunda biroz yurdik. Masjidga yetib bordik. Masjidda bir kishi qiroat qilayotgan ekan, ya'ni namoz o'qiyotgan ekan. Qiroatini tugatib, ruku sajdasini qildi va duo qila boshladi, dedilar. Ana shu duo qilgan paytida sal tu'ta deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. So'ra, hozir berilasan, ato olasan deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Ibn Umm Abd deb o'sha yerda yana qo'shib qo'ydilar. Mana shunda men uning Abdulloh ibn Mas'ud ekanligini bildim, anglab yetdim deb Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu sahobalarga shu darajada juda katta bir ulkan maqomlarni berib, boshqa sahobalarning ichida katta bir maqomlarga ko'targanliklarini guvohi bo'linadigan hadislar juda ham ko'p. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'zlari ham o'zlari haqidarida aytadilariki, Allohning kitobida hech bir oyat yo'qki, men uning qayerda va nima haqida nozil bo'lganini bilmasam, dedilar. Ya'ni Qur'onga nisbatan to'la ma'lumotga ega ekanliklarini bayon qilyaptilar. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu haqida esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar, ummatim ichida halol va harom borasida eng olimi Muaz ibn Jabaldir, dedilar. Boshqa rivoyatda u qiyomat kuni barcha olimlarga imom bo'lib, barchalaridan bir kamon otishchalik masofada peshqadam bo'lib keladi, deyilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga kotiblik qilgan zot, ansorlarning Najjor qabilasidan bo'lgan sahobiy Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu esa 11 yoshida iymon keltirgan. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amrlariga binoan 15 kun mobaynida o'sha davrdagi yahudiy tilini o'ta puxtalik bilan o'rganib olgan va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tarjimonlik qilgan. Siz azizlarning e'tiboringizni yana bir buyuk sahobaga qaratmoqchimiz. Bu sahobani islom da'vatini yoyilishligida qo'shgan hissasi beqiyos juda ham katta ulkan hisoblanadi. Bizni ilmiy davramizda bu sahobiyni shuhrati juda ham keng tarqalgan bo'lsa-da, xalqimiz orasida biroz mashhur emas. Mana shu sahobaning o'rni nihoyatda kattaligini hisobga olib, xalqimiz ichida ham uni shuhratini kengroq tarqatish maqsadida va yoshlarimizni tabiatlarida o'zlariga bir kumir sifatida o'zlariga yulduz qidirishlik holatlari bo'lganligi sababidan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahobalariga ergashishlikka, kishilarga muhabbat qilishlikka targ'ib qilishlik bizni vazifamiz hisoblanadi. Tabiiyki, yoshlar tabiatida o'zi mana shunday holatlar bor. Kimlardir kino ijodkorlariga ixlos qilishadi, kimlardir estrada yulduzlariga ixlos qilishadi, kimlardir yana boshqalarga, futbol klublari bormi, boshqalarmi. Lekin biz musulmonlar o'zimizning muhabbatimizni, o'zimizni ixlosimizni mana shunday buyuk zotlarga qaratishligimiz kerak. Mana shu kabi buyuk sahobalarni tanishligimiz, ushlarga ergashishligimiz, shularga o'zimizni o'xshatishlikka harakat qilishligimiz lozim hisoblanadi. Bu zot Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhudir. Mus'ab makkalik zodagon oilaning farzandi edi. Makka o'spirinlari ichida eng erkatoyi, eng chiroylisi, xushsurat, so'zamon, ne'matlarga g'arq bo'lib o'sgan o'spirinlardan edi. U o'z tengqurlari kira olmaydigan kattalar to'planib qiladigan majlislarga bemalol kira olar va o'z fikrlarini ayta olar edi. Farosati va zehni zakovatida tengqurlaridan yuqori bo'lganligi bois tengdoshlari ichida eng avval iymon keltirganlardan bo'ldi. Ammo iymoni oshkor bo'lgandan keyin unga nisbatan haqiqiy sinov imtihonlar boshlandi. Ayniqsa onasi uni qaytarish uchun qattiq azoblarga soldi. Avval unga berib yurgan ne'matlarining barchasidan mahrum qildi. Biroq bu choralarning hech biri Mus'ab radhiyallohu anhu ni bu muborak yo'ldan qaytara olmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida Abu Bakr, Umar va Usmon radhiyallohu anhum kabi kibor sahobalar bo'lsa ham, u zot Madina ahliga islomning birinchi elchisi sifatida birinchi ustoz qilib aynan Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ni yubordilar.
U Madina Munavvaraga borgan paytda u yerda sanoqli kishilargina musulmon bo'lgan edi xolos. Ammo oradan 1 yil o'tib Madina Munavvara Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qabul qilish uchun o'z quchog'ini tamomila ochgan edi. Bu borada eng katta xizmatni mana shu yosh sahobiy Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu amalga oshirgan edi. Bu yosh yigit shu qisqa muddat ichida nafaqat Madina Munavvaraning darvozalarini ochdi, balki Madina ahlining ansoriylar qalbini ham ochishning uddasidan chiqa olgan edi. Uning sa'y harakatlari o'laroq Madina Munavvarada ilk musulmonlar vatani, Islom o'lkasi barpo bo'ldi. Islom kelishidan avval Madinada asosan ikkita katta qabila, Aws va Xazraj qabilalari 100 yillik urush davomiga g'arq bo'lgan edi. Birgina sahobiyning sa'y harakatlari sababli bu adovat ham 1 yilga qolmay barham topdi. U ikki qabila orasida o'zaro birodarlik hamjihatlari tuyg'ularini uyg'ota bildi. Natijada 100 yildan oshiq bir-biriga bo'zu adovati arimagan kishilarda birodarlik hissiyotlari uyg'ondi. Bu buyuk sahobiy haqida sahobalardan ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ham bir qancha rivoyatlar bo'lgan, shular bilan tanishib chiqamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelayotgan Mus'ab ibn Umayrga nazar soldilar. Egnida tashlab olgan qo'chqorning terisi uning ahvolidan so'zlar edi. Ya'ni qanchalik qiyinchilik, nochor bir holatga tushganini, tushib qolganini bildirardi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu kishiga qaranglar. Va tahqiq Alloh uning qalbini munavvar etmiş. Men ota-onasi unga eng yaxshi taomlar, sharoblar berishayotganini ko'rganman. Ammo Alloh va Rasulining muhabbati uni siz ko'rib turgan holatga chorladi, dedilar. Boshqa rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi vasallam men Mus'abni ilk bor ko'rganimda Makka da ota-onasi huzurida bu kabi ne'matlangan yigit yo'q edi, deganlar. Yana undan boshqa ham rivoyatlar ko'p. Ana shu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu iymon keltirishidan avval ham va iymon keltirib uni yashirib yurgan paytida ham Makka da unga yetadigan uni tengqurlari ichidagi boshqa biror bir o'spirin yo'q edi. Har tomonlama, ham kiyinishda ham, yeb ichishda ham, aql, fahm, farosat, zakovatda ham unga yetadigan hech bir o'spirin yo'q edi. Ammo mana shularni barchasidan u mahrum bo'lganda ham, shu ne'matlarni barchasidan mahrum bo'lganda ham, iymonining yo'lida u hamma narsadan voz kechib sabr qila oldi. Va mana shunday bir buyuk maqomlarga erishishlikka u imkon topa oldi. Madinada yuqorida aytib o'tilganidek, 1 yilga qolmay Madina ahlining aksariyati mana shu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ning irshodi ostida musulmon bo'lishdi. Din diyonatni ta'limini olishdi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rmay turib u zotga muhabbat qila olishdi. Bularning hammasiga mana shu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ning o'zi sababchi edi. Uhud jangida u kishi vafot etadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning jasadini suyukli amakilari Hamza roziyallohu anhu bilan birga bir qabrda joylashtirdilar. Shu holatni keyinchalik Habbob ibn Arat roziyallohu anhu eslab rivoyat qiladiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan Allohning roziligini izlab hijrat qildik. Ajrimiz Allohning zimmasida bo'ldi. Oramizda o'z ajridan biron narsani yemay o'lganlar ham bo'ldi. Ulardan biri Mus'ab ibn Umayrdir. Kimningdir esa mevasi pishib yetildi va u uni terib olmoqda. U Mus'ab Uhud kuni qatl qilindi. Uni kafallash uchun birgina chakmonidan boshqa narsa topa olmadik. U bilan boshini yopsak, oyog'i chiqib qoldi. Oyog'ini yopsak, boshi chiqib qoldi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizga uning boshini yopishni, oyog'iga esa izxir shoxlarini tashlashni buyurdilar. Alloh taolo Nabaviy madrasada tarbiya olib butun ummatga o'rnak bo'lgan ana shunday ulug' sahobalardan rozi bo'lsin. Barchamizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganib, bu nabaviy ta'limotlarda avvalo o'zimiz amal qilishimizni nasib etsin, so'ngra ularni yosh avlodning tarbiyasida ham joriy qilishga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. E'tiboringiz uchun rahmat.